qolsa kuylab olardim, sal qolsa kuylab olardim. Assalomu alaykum sevimli yurtdoshlar, erta tong sizlarga muborak bo'lsin. Sevimli kunda sizlarni ko'rib turganimizdan biz bog'atda xursandmiz. Hamma-hammaga yana bir bor assalomu alaykum. 3 kishi studiyadamiz. Bugun payshanba tongi, umid qilamizki, bugungi kuningiz ham xabarlarga fayzli va barakotli tarzda o'tadi degan umiddamiz. Hayotimiz turli xil ranglardan iborat. Mana bunga, mana biz misolimiz turli xil ranglar va bugungi kunini yorqin bo'yoqlar bilan to'ldirgan azizlar, assalomu alaykum. Bu bo'yoqlarni tanlash albatta o'z qo'limizda. Mana oq mato, bizning yonimizda esa qanchadan-qancha turli xil ranglar. Qaysi biridan foydalanamiz? Bu bizni tanlovimiz. Bugungi tanlovingizga omad tilaymiz va biz ham bugun kimlarni tanlaganmiz? Albatta, Sardor aytdiki, studiyada 3 kishimiz edi, lekin akulist kecha kelib ketgan edi, foydalansangiz bo'lardi. Studiyada juda ko'pchilik bor. Sardor, mana shaxsan oladigan bo'lsa, Sharq taronalari ansambli ko'rganimizdan xursandmiz. Taronasi ansambli. Taronasi, mayli. Sharq taronasi. O'shanisi. Va oshxonamizda esa Jaloliddin Durdiqilichev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysi Jaloliddin mangu berdi dori. Siz. Assalomu alaykum Jaloliddin. Bugun shunchaki go'sht qovurib yeydiganga o'xshaymiz. Nega bunaqa deysiz? Yaxshi joydan olibdilar, o'sha ham. Yaxshi taxir. Lekin go'shtni ham qovurish mahorati bor. Albatta, agar shu mahorat sizda bo'lsa, bizga tushuntiring, ayting. Oshpazlar-ku mahorat bo'ladi. Osh, ha. Gapiring, xush kelibsiz. Rahmat. Gapirishga ham bermadilar sizga. Bugun nima tayyorlab berasiz? Nima tayyorlab berasiz? Sizlarga olot samsa tayyorlab beraman. Oo. Olot samsa. Olot samsa. Bu olot samsasini. Buxoroniki, aynan. Ha. Chi qiymalik bo'ladimi adashmasam? To'g'rama bo'ladi. Ha, to'g'rama bo'ladi. Aha. Yana nima solinadi ichiga? Nimasi bilan ajralib turadi boshqa samsalardan? Pomidor, bolgar sizlari bo'ladi. Sochli bo'ladi. Sochli, suvli, suvli bo'ladi. Suvli bo'ladi. Vitaminli. Albatta. Vitaminga boy bo'lamiz bugun. Keyin xamir ham yuqqa bo'ladi. Ana dumaloq. Lavash xamiriga o'xshagan bo'ladi. Albatta, albatta. Oddiy bo'ladi xamir. Bo'ldi, kutamiz hozir mahoratingizni. Sizga omad, chiroyli musiqalar jarang sochadi, bemalol tayyorlashingiz mumkin. Bugun nimalar bo'ladi azizlar? Bugun studiyamizga yana bir qancha mehmonlar taklif etiladi. Ular bilan qiziqarli, foydali suhbatlarni amalga oshiramiz. Masalan, birinchisi, bizda bir yosh kitobxon borlar. She'riy to'plam chop etilgan ular ijodidagi mana shu inson bilan birgalikda suhbat qilamiz. Albatta. Shu qatorda havas qilsa arziydigan ajoyib guruh tashrif buyuradi. Ya'ni ko'plab xalqaro va respublika ko'rik tanlovlarida g'olib bo'lib kelishayotgan ajoyib guruhlardan biri. Havas guruhi. Havas qiladigan, biz sevadigan, juda ham yaxshi kutib qolamiz. Keyin eshitganmisizlar erinchoq ona degan so'zni? Erinchoq ona? Erinchoq ona bo'lish kerakmi? Yoki yo'qmi? Bor shunaqasi. Menga qaramanglar, unaqa. Yo, sizga qaramayman. Deylar erinchoq onaman, rostdan. Va erinchoq ona bo'lish qay darajada foydali ekani mana mutaxassisdan. Uni ham foydali taraflari bor. Albatta, borma, kuyasan, deyapsiz-ku. Yo'q, yo'q, yo'q. Juda foydali. Ichidagi erinchoq ona, ya'ni o'zing bajar. Yo, men charchadim, o'zing qil. Insonni o'sha mustaqillikka o'rgatadi deyshan, bilmadim mutaxassis bu borada nima deydilar. Va bundan tashqari premyeralar bo'ladi bugun. Albatta. Kimlar keladi? Kimlar keladi? Va qolaversa yaqinda bo'lib o'tayotgan yangilik ham bor. Ya'ni Tosh shahar transport xodimi albatta tashrif buyuradi va oxirgi payt qulog'imizga chalindi 1 fevraldan boshlanib, hech kimning qo'lida prizinoy bo'lmas ekan. Oylik chiptalari bekor qilinyapti. Bekor qilinyapti. Bo'ldi, yaxshi. Keling, mana shulardan boshlasak. Aynan shu insondan. Albatta, undan oldin bizda lavha bor. Lavha? Albatta, lavha bor va yana bir narsani qo'yib yormang. Bugun shaxsan men mana shu plitkani sindirguncha lizginkaga raqsga tushaman. Albatta, bugun lizginka raqsi ham bo'ladi. Ha, ay, sekira aytasam. Shogirdlarimni chaqirganman. Qolaversa, hozir esa lavha, lifehack. Tomosha qilamiz. Thank you.
zotim go'zal malakam orzuyimdek oppoq tilagim bu olamda o'lsa keragim ko'ksimdagi uyg'oq yuragim pari zotim go'zal malakam orzuyimdek oppoq tilagim bu olamda o'lsa keragim ko'ksimdagi uyg'oq yuragim Go'zal malakim, oppoq tilagim, o'sing keragim, parizot, parizot. Go'zal malakim, oppoq tilagim, o'sing keragim, parizot, parizot. va albatta mikrofon keyin yoqilgandan keyin birinchi aytgan gapimiz bo'lib ketar ekan. Yo'q, biz shunchaki buni chiroyliroq qilib aytishingiz kerak. Biz fonogrammadan foydalanyapmiz. Albatta, jonli ijro fonogrammaga tupurgan holatda. Uzr so'rayman agar albatta xato aytgan bo'lsam. Bizda mehmonni chaqirish boshlandi va bu chaqirishni mehmonni chaqirish marosimi? Marosim. Ertalab. Yaxshi marosim. Yaxshi marosim. Xo'sh, Azim Muhammadjonovni taklif etamiz. Marhamat. Edi, siz bilasiz, siz. Shahar xizmat matbuot kotibi. Matbuot kotibi. Ana, marhamat, qarang. Mikrofon bor. Bizga o'xshab, Parizotga o'xshab. Hurmatli tomoshabinlar, siz adashmadingiz. Bu haqiqatdan ham o'sha transport xizmati matbuoti xizmati xizmatchisi. Azim, chunki hozir ko'pchilik Azimni ko'rganda men bilamanki, Azim san'atda aloqalari bor. Ya'ni Maksimum jamoasida ham albatta ajoyib rollar ijro etgan aktyor. Maksimum jamoasi aktyori. Men ko'rgandim deb turgandim. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Mutoyibani qoyilata degan. Iye, bo'lmasa. Qoyilata degan hozirgi lekin gapimiz hozir mutoyibadan ancha yiroq. Sobirga paytlarda transport xizmati borasida juda ko'p islohotlar amalga oshirilyapti. Bir qancha konferensiyalarga ko'zim tushyapti va ulardan hozir eng asosiysi o'sha oylik chiptalarni bekor qilinishi umuman bundan ko'zlangan maqsad buni foydali taraflari haqida. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Umuman olganda 2020-yilda 21-yil 1-yanvardan boshlab sizni jiddiy eshitsiz g'alati ekan. Toshkent shahrida jamoat transportida avtomatlashtirilgan to'lov tizimining o'sha ATTO kartalarining imtiyozli transport kartalari sotuvga chiqarilgan, ya'ni o'sha ta'kidlab o'tganimizdek o'sha aholi uchun, talaba uchun umuman olganda nafaqa turidagi mana bu uchta turdagi transport kartalarimiz sotuvga chiqarilgan. Bu o'zikimi? Bu rangini farqi bo'ladimi? Oddiy, bu oddiy aholi uchun. Bu imtiyozsiz oddiy aholi umumiy foydalanish uchun mo'ljallangan. Shuni inobatga olgan holda birinchi oyda istisno sifatida oylik yo'l chiptalarini sotuvga chiqargan edik yanvar oyida 2021-yil. Endi 2021-yil fevral oyidan boshlab ushbu oylik yo'l chiptalari sotuvga chiqarilmaydi. Bekor qilindi. Sotuv to'xtatiladi. Yo'lovchilarimiz esa bu turdagi imtiyozli transport kartalaridan foydalanishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni bir qancha qulayliklari bor. Ya'ni bu qulayliklari nimada? Bu xuddi bizni oylik tushadigan kartamizga o'xshar ekan. O'xshar ekan, adashtirib qo'yib. Ushbu kartani sotib olganingizdan so'ng buni xuddi oylik yo'l chiptalariga o'xshab tariflar bo'ladi. Endi bunda boshqacharoq tariflar bo'ladi. O'sha 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik, 20 kunlik va 30 kunlik tarif bo'ladi. O'sha o'z bor ba'zi bir yo'lovchilarimiz bor, jamoat transportidan 15 kun foydalanadi, lekin 1 oylik oylik yo'l chiptasi sotib olish kerak bo'lardi yoki 10 kun foydalanadi, shunda ham 1 oylik sotib olardi. Shuning uchun yo'lovchilarga qulaylik tomoni o'zlari foydalanadigan kunga qarab
tariflar sotib olishlar mumkin. Ajoyib akana, xuddi telefonda tarif sotib olamiz-ku, keyin xolagancha gaplashamiz. Demak, agarda men bir haftalik tarif sotib olsam, ertalabdan kechgacha transport qilishim mumkin. Albatta, ushbu tarifdan foydalangan kuningizda ushbu tarif kunida cheklanmagan miqdorda avtobusdan avtobusga o'tish imkoniyati mavjud bo'ladi. Bunda ushbu kartani sotib olish uchun quyidagi hujjatlar talab etiladi, ya'ni o'sha o'zini tasdiqlovchi hujjat va talaba bo'lsa muassasa tomonidan berilgan guvohnoma, o'quvchi bo'lsa ota-onasining guvohnomasi nusxasi, agarda nafaqa yoshidagi yo'lovchilarimiz bo'lsa nafaqaga chiqqanligi haqida guvohnoma talab etiladi. Ya'ni bu kartalarimiz ushbu hujjatlarga qarab shaxsiylashtiriladi. Ya'ni keyinchalik masalan oylik yo'l chiptasini yo'qotib qo'ygan taqdirda buni keltirib bera olmas, masalan, yo'qotib qo'yganlar haqida. Agar buni yo'qotib qo'yilgan taqdirda ushbu ATTO raqamlariga telefon qiladi, yo'qotib qo'yganligini tasdiqlaydi va ushbu shaxsga unga qaytarib yangi karta taqdim etiladi. O'sha ichida tarif miqdori bilan. Bundan tashqari ushbu karta 3 yilga amal qiladi. Har oy borib oylik yo'l chiptasi xarid qilmaydi. Bitta karta sotib olgandan keyin 3 yil davomida pul tashlab, o'sha pulni tariflarni tanlagan holda foydalanishlari mumkin. Qarang, kartochkalar ranglari nimagadir ahamiyati bormi yoki prosta qiziqarli bo'lish uchunmi? Yo'q, bu o'sha ajratib turish uchun, bu o'sha o'quvchining kartasi. O'quvchiniki bu, yashil o'quvchiniki. O'quvchining kartasi, sariq talabaning kartasi, qizil nafaqadagi yo'lovchilarning kartasi, ko'k bu aholi umumiy karta. Kim xohlasa? Bunda ya'ni ushbu kartalarimiz faqatgina o'sha 50%lik chegirma bilan taqdim etiladi. O'sha bu hujjatlarni taqdim etganingizdan so'ng karta sizga bepul taqdim etiladi. Ya'ni o'zi umuman olganda 1 dekabr 2020 yil 1 dekabrdan boshlab umumiy kartalarimiz 15 ming so'm qilib belgilangan. Ushbu kartada shunda 5 ming so'm kartaning hisobiga tashlab berilardi. Lekin hozir imtiyozli kartalarimizga taqdim etilgan hujjatlardan so'ng ushbu kartalarimiz bepul taqdim etiladi. Hamda faqatgina o'sha tanlangan tarif uchun to'lov qilish. Demak, hozir avvalgi oylik chiptasiga nisbatan ancha arzon narxlarda mana shu oylik chiptalarni sotib olishlari mumkin. Oylik yo'l chiptalarining narxlari bu qog'oz narxlari bilan bir xil, ya'ni masalan o'sha bitta talabaning oylik yo'l chiptasi avtobusning o'ziga bo'lsa, masalan bu turdagi avtobusning o'ziga bo'lsa, bu 60 ming so'm edi. Agar avtobus metro bo'ladigan bo'lsa 83 ming so'm edi bir oyiga. O'sha narx qoladi bunda, o'sha 60 ming so'm faqatgina o'sha 5 kunlikdan boshlab tarif. O'zi ishlatadigan 10 ming so'mdan boshlab 60 ming so'mgacha yoki o'sha 83 ming so'mgacha avtobus metro tarif turiga qarab narxlar belgilangan. Bu juda ham qulay. Keyin to'lovlarni qanday amalga oshirsa bo'ladi? Telefon orqali o'sha turli xil dasturlar orqali. Albatta, albatta. Buni ATTO mobil ilovasi mavjud. ATTO mobil ilovasiga ushbu kartaning raqamlarini kirgizgan holda o'z ism familiyangizni kirgizib tasdiqlaganingizdan so'ng ushbu mobil ilova orqali ham to'ldirish mumkin. Bundan tashqari PayMe, Click va shunga o'xshash onlayn to'lov platformalari orqali ham to'lovlarni ushbu kartaga amalga oshirish mumkin, imkoniyatlari mavjud. Menda bir savol bor, yaqindagina bu rostmi yolg'onmi lekin bilmadim, eshitishim bo'yicha endi yurgan masofaga qarab ham to'lovlarni amalga oshirish yo'lga qo'yilish rejaga kiritilgan. Hozirgi kunda Toshkent shahar transport boshqarmasi hamda Turkiyaning Kalyon ulashtirma boshqarmasi bilan hamkorlikda loyiha ishlab chiqilmoqda. Yo'lovchilarimiz bundan buyog'i shu yurgan masofalarga qarab to'lov qilishlari kerak bo'ladi. Ko'pchilikda noto'g'ri tushuncha paydo bo'lyapti. Demak, biz ko'proq to'lashimiz kerak yoki ko'proq to'lanar ekan deb. Yo'q, bu yerda eng maksimal summa o'sha yo'l haqqi 1400 so'mdan oshmagan miqdorda bo'ladi. Ya'ni arzonroq bo'ladi. Ko'pchilik masalan ikkita bekat yurgandan yursa ham 1400 so'm to'lash kerak yoki metroda ikkita bekat yursa ham 1400 so'm to'lardi. Yo'q, bunda endi shu yurgan masofasiga qarab arzonlashtirish ko'zda nazar tutilmoqda. Ya'ni o'sha o'tkazmalar qiladigan yo'lovchilarimiz bor. Masalan, bir kunning o'zida 3ta avtobus orqali muz manzillariga yetib boradigan yo'lovchilarimizga ham yengillik qilish maqsadida o'sha masalan, bir kunda 2ta avtobus almashtirsa 2800 so'mdan tushsa, ushbu summani biz o'sha 2000 so'm yoki 2100 so'm qilish rejalar ham ishlab chiqilmoqda. Ya'ni o'sha o'z avtobus yo'nalishi yoki metro bekatlaridan kelib chiqqan holda ushbu loyiha hozirda ishlab chiqilmoqda. Metroda ko'pchilikda bir savol paydo bo'ldi. O'sha biz peresatka deymiz-ku, boshqa manzildan boshqa yo'nalishga o'tib olish. Bunda ham alohida pul to'lanadi, to'g'rimi? Yo'q. Unda to'lanmaydi.
to'lanmaydi. Unda faqatgina o'sha bekatga tushganingizda qaysi bekatga harakatlanishingiz kerakligini aytib o'tasiz. O'sha bekatga qarab sizga narxi belgilanadi. Shu to'lovni amalga oshirgan holda yetib olishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham kerakli ma'lumotlarni oldik. Demak, 1-fevralda ancha o'zgarishlar bor va ancha qulayliklar bor shu qatorida. Shu narsani endi yo'lovchilarimizga teletomoshabinlarga eslatib o'tamiz. Agarda fevral oyidan boshlab bu kabi sotuvga chiqarilgan, masalan, yo'q sotuvda bor deb sotuvga chiqarilgan oylik yo'l chiptalarini ko'rsa, olmasliklarini tavsiya qilardik. Qalbaki hisoblanadi. Endi qalbakiga uchib qolib, ertaga avtobusga chiqqanlarda yo'q deganda o'zlariga yoki qandaydir kamchiliklar yuzaga kelmasligi uchun eslatib qolgan bo'ladi. Yana bir marta aytamiz. Demak, 1-fevraldan aynan mamlaka yo'l oylik chiptalari bekor qilinadi. O'shaning uchun ba'zi bir joylarda sotayotgan bo'lsa, olmaylar. Azimjon shuni nazarda tutdilar. Azimjon, Muhammadjon tashrif buyurgandilar. Studiyamizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Qimmatli ma'lumotlar uchun bizda esa navbat. Sizlar juda ham yaxshi ko'rasizlar. Ko'zingizni o'zingizlar mana shu sahifa boshlansa nima u? Bolalikdan tomosha qilamiz. Shu chaqaloqligingizdan. To'libmiz. Nima edi? Reklama. Ya, reklama-ku. Tomosha qilamiz. O'qing, Mavlono. Mamma. Siz. Bu yerda juda ko'p yaxshi she'rlar bor. Albatta. Birini o'qisam, eshitaylik sizdan. Bilasizmi? Eng zo'ri mana shu she'rlarni yozgan muallifni o'zidan eshitgan yaxshi. Yo, birinchi to'r qatori. Ruhimning hayqiriqlari. Nechun soqo bo'lib tug'ilding? O'zidan olis ketganim sari qanotlari kuyib tug'ilding. Mana shu she'rlar kimni qalamiga mansub? Mana shu she'rlar bugungi kunda Kafdagi yo'l deb nomlangan bu kitobchamizni muallifi Madina Norchayeva. Madina Norchayeva, taklif etamiz. Xon, sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Meni bilasizmi, nomi, o'sha kitobni nomi e'tiborimni tortdi. Kaftdagi yo'l bu xiromantiyada, a? Albatta. Ichida o'sha kaftdagi chiziqlar bu xiromantiya. Mana qasam qilsa ham bo'ladi. Qo'lingizni bering. Ko'ryapman. Aql chizig'ini lekin ko'rmayapman. Bo'ldi shu. Xo'sh, shu ekanda xiromantiya. Bu qismatdagi chiziqlar bilan bog'liq. Bo'sh adabiyotni taqdir peshonamizdagi chiziqlar deymiz. U kaftimizdagi chiziqlar ham bu albatta bizni oldindan tug'ilmasimizdan oldin bitib qo'yilgan yo'l degan ma'noda. Yoqida remendan ham. Mana ham shunaqa-ku. Yoqida siqib taqqan bo'lsang, remendan ham chiziqlar qoladi-yu o'zida. Yo'q. Bu kaftdagi chiziqlar va u orqali chindan ham umumiy har tomonlama emas u, umumiy shu insonni yo'llarini, hayot yo'llarini bilish mumkin. Bu yerda sizni yo'lingiz demak, a? Xuddi shunday. Sizni kaftingizdagi yo'llar, sizni shodligingiz, quvonchingiz, g'amingiz, armoningiz barchasi mana shu bir kitobda mujaddidgina kitobchada jamlangan. Lekin nima uchun mana shu she'riy to'plamga mana shunday nom berilgani odamni qiziqtiryapti-da? Bu yerda faqat hayot haqidagi umuman mana shunday bir hayotdagi ko'rayotgan narsalarimiz haqidagi she'rlardan tarkib topgan to'plami yoki bu yerda har xil mavzu bormi? Bu yerda o'sha bu olamga, bu dunyoga men qaysi nazar bilan qarasam, o'sha meni nigohimdan o'tgan. Olamga meni nigohim mana shu kitobda joylanganda hammasi. Bunda bitta mavzuda bo'lmaydi, muhabbat ham, qayg'u ham, vatan haqida ham, o'zingizning qishlog'ingiz, do'stlaringiz, bolaligingiz hammasi yoritilgan. Agar mana shu kitobni o'qib chiqsak, demak siz haqingizda hamma narsani bilib olasiz. Albatta. Nega u konsertlar, qo'shiqlar eshitmas ekansiz? Fikrlar. Men bu yerda men ko'ryapman, umuman konsert ko'rmas ekansiz. Mana shunaqa qilib bilib olsak, hamma narsa. Bilsa bo'ladi, Madinaxon. Aynan bilasizmi, har bir inson o'zi har birta she'ringiz sizga shu xuddi o'zingizni farzandingizdek, bolachangizdek juda ham aziz, lekin ichida baribir ba'zi birlar bo'ladiki, har o'qiganingizda ko'zingizga yosh yog'ilib kelaveradi. Qaysi she'ringizni mana shunday deb ayta olasiz?
Albatta, men bizning yoshimizda har bitta odam muhabbat haqida, o'zini ichkin tuyg'ulari haqida kuylashni istaydi-da, lekin men har safar ortga qarasam, o'sha qishloq, ota-onam, ularni kechirgan umr yo'llaridagi og'riqlari o'sha meni bo'g'zimga yig'ib bo'lib tiqiladi-da, hozir siz aytgandek. O'shaning uchun ularga atalgan, ular bilan bog'liq bo'lgan har bitta she'r men uchun o'sha darajada qadrli. Masalan, qaysi biri? Ota azon chaqir ovul uyquda, Allohu akbar deya tushlari uchsin. Yashil joy namozda qirlarimiz g'iydi, tongi pichmoqlardan kelar oq ko'chki. Ota, azon chaqir, ovozingni sep, lablari yorilgan tun rohlariga, nega buncha uzoq maftun bo'ldik deb ko'z boylag'ich oqshom chiroqlariga. Nigohim toldirdi yulduz yonar qurt, ko'ksimizda g'ijjak hislar to'lqini, avval yig'layotgan onamni ovut ko'rpaga o'rab qo'y ukam ustini. So'ngra azon chaqir, nafasim qaytdi, subuxshonlaridan ruhimiz qonsin, bir ajib ohangda chaqirgan payting, Allohu akbar deb ovul uyg'onsin. Juda ham yaxshi, bilasizmi, aynan shu loyiha haqida ham so'ramoqchimiz. Bu loyiha haqida kengroq so'rasak bo'ladimi? Chunki bizda hozir zamon informatsion dasturi, eng so'nggi yangiliklarni bilib olishimiz kerak. Mehmonimizga esa katta rahmat deymiz. Zamon informatsion dasturidan keyin yana qaytamiz. Bir qancha estradamiz vakillari bilan suhbatlarni amalga oshirishda davom etamiz. Albatta, Havas guruhi jamoasi bir-biridan ajoyib ijodkorlar, iste'dodli ijodkorlar tashrif buyurishadi. Qancha-qancha psixologlar va kerakli mavzular borasa so'z yuritadi. Hozir esa dunyolarda, yurtimizda nimalar sodir bo'lgan ekan? Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Zamon informatsion dasturi. Bizdan uzoqlashmang, chunki haqiqatda boya aytganimdek, mana shu kafilni ustida bir necha yigitlar lizginga tushadi. Yo'q, yo'q, lizginga tushadi. O'shani bilaman dedingiz, rostdan bilasizmi? Ketdik, ko'ramiz. Bilasizmi? Lizginga. Bo'lmasam, mana endi tomosha qilamiz, ha? Erkalayin bog' bo'layin, so'zlaringdan shifo topib sog' bo'layin. Kelgin gulim erkalayin bog' bo'layin, so'zlaringdan shifo topib sog' bo'layin. Go'zaldursan barcha qoshu kamollardan, jonim seni asragayman yomonlardan. Go'zaldursan barcha qoshu kamollardan, jonim seni asragayman yomonlardan. Hey! Erkalagin bog' bo'layin. Ha, erkalagin bog' bo'layin. So'zlaringdan shifo topib sog' bo'layin. Shu sizga yetadi atalganda paytda. Sog' bo'layin deb eshitdim. Ayyo, sog' bo'layin. Sog'ayib ketasiz, hissi yo'q, hammasi yaxshi. Hammasi zo'r bo'ladi, seni ham davolashadi. Seni ham bor-ku. Seni ham davolashadi, meni ham davolashadi. Meni ham deb. Yana bir bor assalomu alaykum, sevimli yurtdoshlar. Zamon informatsion dasturidan keyin biz studiyaga qaytdik. Albatta, Sharq tarona ansambli bugun kelgan gulim erkalagin bog' bo'layin qo'shig'i bilan oshxonada esa oshxonaga yuzlanamiz. Olat somsa. Jaloliddin. Assalomu alaykum yana bir bor. Aha, Jaloliddin. Juda ham xursandmiz. Somsalar ham tayyor bo'lib qopti. Oo. Tugib oldingizmi? To'xtang, to'xtang. Osh qarang, somsani tugib oldilar. Endi hozir buni duxovkaga esa 6 tama. Ularni gapirtir. 9 tama. 9-ta. Mana mikrofonni ushlab olamiz. Buni menga berib turavering. Sizga kimga yetar ekan? 9-da, endi 3-tadan-da. Ha, sizga. Ha, bo'ldi. 3-tadan-da. Ha, bo'ldi. Bugun kinnaga boy kun ekan. Xo'p, duxovkada qancha turish kerak? 6 minut, 7 minut. Bo'ldi, shu bilan tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. 6-7 daqiqada nonushtamiz ham tayyor bo'lar ekan. Ana, tayyor. Ungacha biz, ancha ishlarimiz bor.
Umuman sog-salomatlikda yangi lahzalarga yetib kelgan azizlar sizni yana-yana surprizlar, quvonchli onlar kutyapti. Tezda hozirgi mehmonimizni taklif etsak. Albatta. Demak, bu mehmonlarimizni davramizga taklif qilar ekanmiz. Oling. Ularga antiqa musiqa jarang sochish kerak. Albatta, antiqa musiqa jarang solish kerak. Navolar. Ajoyib guruhlardan biri Nihol mukofoti sovrindorlari Qahramon G'ulomjonov boshchiligida bir necha xalqaro va respublika ko'rik tanlovida g'olib bo'lib kelishmoqda. Va albatta shu jumladan Fransiya, Italiya, Serbiya, Avstriya va 2017-yil Hindistonda oltin disk sohiblari Shahnozaxon, Dostonbek va Robiyaxonlardan ibrat iborat oilalardan biri havas qilsa arziydi va ularni ham guruhi nomi Havas guruhi. Qarshi olamiz. Qo'shqa, zo'r qo'shqa. Dilvali, ko'rdingmi? Dunyo e dilvaloki. Hasite mandal. Demak, ular bilan mashinaga gap tursam. Bilasizmi, bu guruh qanday qilib yaratilgan, bilasizmi? Qanday qilib tashkil topgan? Menimcha o'zlaridan so'raganimiz ma'qul. Agar siz Yo'q, to'xtang, o'zlarining hikoyalari bor ularni. Lekin bizni fikrimizcha eshitib, mana qancha intervyularda eshitib, muhabbatdan yaratilgan, muhabbatdan tashkil topgan. Aynan o'sha hind qo'shiqlariga, mehrga, o'sha tashna yuraklardan yaralgan. Ya'ni onalari, otalari albatta muhabbatidan yaratilgan bu jamoa. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Salomat bo'linglar. Lekin aslida farzandlar xarakterlari va dunyo qarashlari baribir har xil bo'ladi-ku. Masalan, kimdir hind musiqasini yaxshi ko'rsa, kimdir o'zimizning milliy qo'shiqlarini yaxshi ko'rishi mumkin. Lekin hamma farzandlarning muhabbati hind san'atiga, musiqasiga, madaniyatiga qaratilganligi meni e'tiborimni tortyapti. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bizni quloqimizga chalindi, uzr so'rayman agar gapirmoqchi bo'lganingizni xalaqit qilgan bo'lsam. Aynan Hindistonning o'zida ham aynan Hindistonning o'zida hind qo'shiqlarini aytish bo'yicha 3-chi o'rinda turish bu katta mukofot, bu katta yutuq. Siz ko'rmagansiz ko'z yoshlarini. Albatta. Hind xalqini ko'z yoshlarini, voy, bularni ijro etishlarini deb xuddi o'zlarini yaqinlari, qarindoshlaridek qabul qilishgan. Marhamat, so'z sizga. Va nihoyat eshitdik sizlarni. Avvalambor taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Mana boy aytib o'tdilar, aynan hind musiqasiga dedilar-ku. Endi biz asosan o'zi klassikadan ulg'aygan bolalarimiz, ya'ni o'sha fortepiano klassik, hammamiz Glerda o'qiganmiz. Hozir mana Robiya qoldi, endi Glerda hammamiz o'sha maktabda o'qiganmiz. O'sha o'zbek klassik musiqasiga ham, jahon klassik musiqasiga ham juda ham qiziqishimiz bana, lekin aynan hind tarafdan ketgani bu o'sha ko'rik tanlovdan keyin bo'lgan. Ma'murjon aka, o'sha ko'rik tanlovdan keyin mana 3 yil, 4 yil davomida o'sha Hindistonga juda ham ko'plab konsert dasturlariga taklif qilishgan, o'zimizni solni konsert dasturlarimizdan chiqishlar, hattoki hindlarni to'ylarini ham o'tkazib berganmiz. Hindistonda to'y ham o'tkazdinglar. Bejur bo'lib Hindistonda to'y o'tkazganmiz. Nega tur men ko'ra olmayapman bu. Qani agar hind tilini bilsam, men ham boshlovchilik qilardim. Qani urf odatlari bilan. Dosko, namaste. Yo'q, siz ma'murki kinolarda jangari sahnalarga boy bo'lgan filmlarda suratga tushishingiz kerak. Albatta, hozir kerak bo'lsa shu yerdan urardim, siz ham uchib ketdingiz. Xo'sh, meni qiziqtirayotgani, aynan Havas guruhi tashkil topganda chindan ham juda ham shov-shuvli guruh bo'ldingiz-da. Hozirgacha, lekin o'sha paytda juda ham shov-shuv bo'ldi. Havas guruhi eshitdinglarmi? Hinchani shunaqa aytishar ekan, ular bitta oila, har biri ijodkorlar deb. Lekin borgan sari baribir yangilik yaratish kerak. Nimalardir qo'shish kerak, chunki odam bitta joyda to'xtab qola olmaydi. Qanday yangiliklar kiritayapsiz? Nima bilan yanada o'sha nima deydi? Repertuar boyitib boradi. Alohida bo'lib turishingiz mumkin, a? Demak, hozirgi nimada yana? Oxirgi yangiliklardan biz mana yaqinda san'at maktabi ochdik, ya'ni Havas
musiqa va san'at maktabi. Bu yerda mana iqtidorli yoshlarimizni maktabimizga taklif qilamiz. Aynan o'sha jahon sahnalariga chiqmoqchi bo'lgan, o'sha dunyoni zabt etmoqchi bo'lgan musiqachilarga o'zimiz yordamimizni ko'rsatib. Chunki ko'pchilik ota-onalar bizga kelib, o'g'limni fortepianoga olsangiz, skripkaga olsangiz deb kelishadi. Chunki biz ko'proq xalqaro tanlovlar g'olibimiz, o'sha fortepiano skripka bo'yicha. Shuning uchun kelishadi. Endi men to'g'risini aytsam o'zim jamiroq ustoz darajasida ko'rmayman, lekin qanaqadir yo'l o'sha ko'rsatishi mumkin. O'sha ustozlar bergan bilimi orqa. Ozmi ko'pmi, siz mana shu yo'lda juda katta yutuqlarga erishib kelyapsizlar-da. Ilohim ko'z tegmasin. Zo'r. Tekinchi eshitdik, mana buni. Eshitdik, mana hozircha ekranda ko'rdik-da. Robish biram kichkinagina qiz bo'lib chalyapti hozir ham ulg'ayishdi, yana ham ulg'ayishyapti va o'sha sahnani mana shu yerga ko'chirib kelsak nima deysa? Albatta. Bu yerdagi katta sahnada tasavvur qilib o'zingizni chiroyli nimadir? Uncha qo'shiq eshitdingiz dedi Sardor. Mandan eshitmoqchimisiz? Yo'q, sizdan emas. Men bitta narsani bilaman, faqat boshini. Aretum kaka batai baya. Bo'ldi. Faqat shunisi. Yo, originalini eshitamiz. Bu originalga yetmaydi baribir, to'ppa-to'g'ri. Hattoki Hindiston ham tan oldi. Bular haqiqatan ham ulardan yaxshi etishini. Ular Karan Johr o'rnidan turib borib shunchalik xursand bo'lib ketganini. Ha, jijiginamiz qani, jijiginamiz qanaqalar? Hozir 3 yosh, 4 yosh bo'ldilar. 4 yosh bo'ldi, katta qizim Gulrayxon, undan keyin yana bitta qizim bor, Farida. Nima chalyaptilar ular? Ular pianino chaladilar. Pianino chalyapti. Mana boqib olinglar. To'g'risi. Katta o'g'il bo'lasiz. O'g'il bo'laman. Boringlarga. Xo'p, eshitamiz. Marhamat, marhamat. Mayli, bo'lmasa hozir ijro etib beradigan qo'shig'imiz xalqimiz juda ham yaxshi biladi. Salmoxon o'ynagan kino. Bitta kichkina qiz Pokistondan Hindistonga o'tib qoladi. O, zo'r kino u. O'shanda qorni och qolib ajula etgan joyi bor. O'sha qo'shiqni ijro etib bermoqchi. Pokistondan. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Qorni ochsa ajula etaveradi ko'pchilik, to'g'ri. Mana, marhamat. Marhamat. Qani? Havas guruhi, hurmatli xonimlar va janoblar, tomoshabinlar, marhamat. Ko'ring va havas qiling. Menga fortepiano kerak bo'ladi. Biz ham havas qilib ko'ramiz. Bir chetda. Robiyani bo'ylarini cho'zilib ketgan. Stoykani olib beraver do'stlar. Robiyaxon katta qiz bo'lib qoptilar. Demak. Xo'sh, jarayon tayyorgarlik jarayoni. To'g'ridan to'g'ri efir bo'ladi de shunaqasi biz. Endi boshlanyapti. Qani? Men tayyorman. Biz ham demak boshladik. Boshladik. Bukalagi. Bukalagi. Bukalagi, bukalagi, zoroji, bukalagi. Murgeki, banahami, kuyelki, kukalagi. چادنی چادری تابا رد دنیا ها شور شرابا هی چاک چادنی چادری تابا رد دنیا ها شور شرابا ادهان نانو ایک الوچه آدا سپشت کیجیه کیا ہے ارادہ چاہیے نانی روٹی چاہیے رانی بوٹی مگلو رام قسم کشت ہو جائے تور بریانی بکاری تور پھر نل نہاری لے آو آج درم برشت ہو جائے دیکھ چن سے آواز چکت کوکرو کو تیری بھوک کا علاج چکت کوکرو کو تیری انتا ہے آج چکت کوکرو کو تیری بھوک کا علاج چکت کوکرو کو Oli loli li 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 Oli loli li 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 Oli loli li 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 Oli loli li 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 Petu me teshi legi Chuan ki nesi legi Dala sukhe kuwa ka pampa hua Buru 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 guru bole tahar anga hua Hai rei tan me hai bu kampa hua होटल कटार हुआ रेख पखार हुआ उदे चेहरे कभी ये रंग हुआ गुरगुर गुरगुर बोले तहर अंग हुआ हाय रे तन में है वो हम बहुआ लाओ कोफ्ता लाओ कुरमा लाओ शोरबा लाओ शोरमा सारे बुवा से बड़े भ्रष्ट हो जाए
tori bini yani bukari tori bini nalli ni hari leo aji daram rishta khojari beki chen se avazi chiken kukurugu teri bhukka ka ilaji chiken kukurugu yehi kehta hai aji chiken kukurugu teri bhukka ka ilaji chiken kukurugu Bravo. Grupa. Hindistonda eshitganman, maqtalsa shabash deydi. Shu to'g'rim, shunaqami? Shabash, shabash. Shabate. Shabate. Bahot achchalaga. Bahot achchalaga. Mana shu borada savol bermoqchi edim. O'zi aslida boshqa xorij tillaridagi qo'shiqlarni ijro etish uchun mana shu xorij tilini ozgina bo'lsa ham o'rganish kerak, bilish kerak deyshadi. Bir necha yillardan beri hind tilida qo'shiq aytayotgan yosh iste'dod egalari. Lekin biz hindchani bilmaymiz, ochig'ini aytish kerak. Really? Anglicha ekradi. Of course. Lekin realizm qanaqadir qincha chiqdi. Qincha chiqdi. Ularda shunaqa. Really demiddi. Ularda really. Really? My mera nam ki te patap ki hizmatlar. I very nice we are very nice to see you. Lekin mera nam ki Mamur Xolmedov. Rani Rinu, Rinu Bakalov. Lekin muhimini bilasiz, muhimi bu salomlashganda ham, xayrlashganda ham bitta so'z, namaste. Namaste. Mana shuni bilsak yaxshi-da, xuddi bizga kelishganda ham assalomu alaykum deyishsa boshqacha jarang sochadi-yu. Albatta, albatta. Mehmonlarimiz. Lekin qo'shiqlarimiz ma'nosini bilamiz, har bitta qo'shiqlar ma'nosini bilamiz. Albatta. Hozirgisi ham zo'r. Muhimi ham shu. Ma'nosini bilganinglar uchun uni yurakdan kuylayapsizlar-da. Yana bir uzr, muhim anaqa yangiligimiz bor. Akajonimni kechagina prezident maktabiga ishga qabul qilishdi. O'qituvchi tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ikkita joyda ishlayman, san'at maktabimizda hamda prezident maktabida musiqadan dars beraman. Ustoymasin ular. Zo'r. Albatta, zo'rku yang. Qolaversa YouTube kanallarida ham nechtadir podpishkilar bor. 750 mingga yaqin. 750 mingga yaqin podpishka havas qilsa. Juda ham zo'r. Bu har bir hayotimizni bir ma'lum bir davri bo'ladi-da. Anglabeta degan davr, cho'qqilarga chiqadigan davr. Juda ham xursandmiz. Har bir davringiz go'zal bo'lsin. Bizda esa aynan o'sha cho'qqilarga chorlaydigan mutaxassisimiz borlar. Psixolog. Psixolog. Bilganingizni qarang. Cho'qqilarga faqat psixologlar chorlab qo'yishmi? Hamla psixologlar. Ha, psixologlarmi? Firuzaxon Tolipova tashrif buyurganlar, demak, kutib olamiz. Marhamat. Suhbatlashib. Musiqalarimiz bilan. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qalingizlar. Mana juda ham xursandman Firuzaxon, juda ham yana bugun kirib kelishingiz bilan yana ham fayzga to'ldirdingiz bizni studiyamizni. Bugun mavzuimiz erinchoq onalar haqida. Bu faqat meni qiziqtirayotgani qo'shtirnoq ichidagi erinchoq onalarmi yoki umuman erinchoq onalar haqida? Umuman olganda erinchoq. Umuman erinchoq onalari. Onalar haqida. Bekorga bu dolzarb tema tanlanmagan, mavzu tanlanmagan albatta. Hozirgi kunda ko'pgina onalarimiz haqiqatan ham ko'p uy yumushlariga yokida biron bir o'zlarini kasblarida qiziqishi bilan faoliyatlarida bolalarga nisbatan erinchoqliklari sezilib qolmoqda. Ya'ni birgalikda shug'ullanmaslikdami? Shug'ullanmasliklarida albatta. Chunki mana bu hozirgi shu bekorga emas. Albatta, men shu o'rinda onalarga har doimgidek o'z tavsiyalarimni yuqorida ham aytib o'tganimdek berib o'tmoqchiman. Bunda albatta kuzatuvchan, mehribon onalarimiz farzandlarini kelajakda komil inson bo'lib yetishishlarida avvalo o'zlarining juda katta mas'uliyatlari va hissalari bor. Shuning uchun bola tarbiyasida psixolog tomonidan beriladigan taxtadan yasalgan o'yinchoqlardan albatta joylashtirish shakl qayerga mos. Chunki bola o'zi o'ynamas ekanda, agarda yoniga shuncha o'yinchoqlarni terib qo'ysangiz, o'zi o'ynamas ekan, uni ota-onalar o'ynasagina
ota-onalar hamkorligida bajarilgan mashg'ulotlar albatta natijasi juda ham ko'p bo'ladi. Bunda mana shu qo'lingizdagi turgan taxtali o'yinchoqqa nazar soladigan bo'lsangiz, bunda har xil geometrik shakllar va ranglardan foydalanilgan. Bunda farzand bu o'yinchoqdan ham rang, shakllarni va albatta qo'l motorikasida juda foydaliligini bu bilan birgalikda uni mantiqan o'ylashi kerakligini albatta bu faoliyat davomida o'rganib boradi. Ko'pgina farzandlarimiz buni qanday joylashtirish kerakligini bilmaydilar va albatta ona hamkorligi nima uchun kerak? Ona har qanaqasiga joylashtirsa bo'ladimi buni? Yo'q, albatta bitta uslubda joylashtirish kerak. To'g'ri, joylari har xil bo'lishi mumkin, ammo ona hamkorligida bajarilsa ozgincha osonroq bo'ladi. Feruzaxon, demak, bolani yana ham rivojlanishida, aqlan, jismonan rivojlanishida aynan onalarni roli juda ham katta dedik, birgalikda o'ynash kerak. Bu juda ham muhim, to'g'rimi? Lekin men boyagina yigitlarga aytib o'tgandim, ya'ni erinchoq qo'shtirnoq ichidagi erinchoq ona bo'lish bu bolalarga foydali degan gapni eshitgan edim. Bunga nima deysiz? Chunki qancha o'zing bajar desangiz, misol uchun, nafaqat bu o'yinlarda emas, hayotiy, kerakli turmushdagi muhim vaziyatlarda. Ya'ni o'zi bajarib, kimgadir ishonib qolmasa-ganda, o'zi rivojlanib, o'zi nimandir hal qilib, tanlovini ham o'zi amalga oshirar ekan. Bu qay darajada muhim? Bu ham kerakmi? Albatta kerak. O'z o'rnida qo'shtirnoq ichida deganingiz bejizga emas, albatta. Har bir ishni ona o'z zimmasiga olsa, unda bolada dangasalik, erinchoqlik paydo bo'ladi. Bunda nazar soladigan bo'lsak, bolalar kichik yoshida o'z kiyimlarini kiyishga yokida oyoq kiyimlarini ipini mana bog'lashga erinadilar. Bu o'yinchoq ham bekorga emas, bola bilmaydi. Ipni aynan qanday qilib oyoq kiyimda o'tkazishni va boylashni. Mana shunday psixologik o'yinlar orqali avvalo ularga tanishtirish yokida o'z oyoq kiyimlarida o'rgatib, so'ngra ularga erinchoq ona qiyofasiga kirib olgan holatda biron bir mashg'ulot bilan hozir bandman, endi o'zing qil deb zimmasiga solish kerakligi. Yaxshi, bu ham mayda motorikani ham rivojlantirishda yordam beradi. Albatta, qo'l motorikasini rivojlantirishda apparatimizga juda ham foydali bo'lgan. To'g'ri. Yana sizni tavsiyalaringiz bolalarga? Bolalarga, onalarga. Onalarga. Bolalarni onalarga. Albatta, bizda do'konlarga kirganda farzandlariga faqatgina shirinliklar emas, bundan tashqari ularning rivojlanishida, psixologik rivojlanishida foyda bo'ladigan mana bunday haqiqiy ko'rgazmali qurollarni ham sotib olib, ularga sovg'a qilishlari va birgalikda kun davomida 20 daqiqadan 30 daqiqagacha vaqt sarflashlari kerakligini aytib o'tmoqchiman. Ana shunda biz xohlagandek kelajakda davlat uchun va oilasi uchun hissasini qo'shadigan mehribon farzandlar, yetuk mutaxassislar albatta yuzaga keladi. Bizni qahva buyurtirgan edik, buyurtma keldi. Rahmat. Rahmat katta. Buyurtmani o'z vaqtida yetkazib kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Umuman bugun Feruzaxon juda ham qiziqarli mavzuni aytib o'tdilar. Bolalarning rivojlanishida onalarni roli qay darajada muhim? Ham erinchoq bo'lib, qo'shtirnoq ichida. Albatta. Ham erinmay. Bu to'g'ri ma'noda erinmasligimiz kerak ekan. Bolamiz doimo rivojlangan, baxtli bo'lishini chin dildan tilab qolamiz. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Ranofa, rahmat. Xo'y, rahmat, Mamurjon. Qahva uchun rahmat. Biz qahva ichib turamiz-ku, lekin bu yerda nima jarang sochish kerak edi? Nimani tomosha? Hozir boy aytganim. Ha, boy aytganimdek, bugun sevimli kun studiyamizga kamera menga, da, kamera, da. Keling, men ko'rmayman. Ana, boy aytganimdek, sevimli kun ko'rsatuvimizda bugun raqqos yigitlarimiz kelgan. Aynan lizginka raqsini. Uni keyinroq. Ha, nega keyinroq? Ba'bir o'zimga qolar ekan. Azizlar, demak, tomoshabinlarimiz birgalikda navbat reklama e'lonlariga. Men aytmoqchi bo'lgan gapim, reklamadan keyin lizginkani tomosha qilamiz. Hozir esa reklama. Ko'rdingmi? Reklama. Reklama, da, reklama.
Davom etamiz, davom etamiz va biz hozir Ra'no opam va'da qilgan raqsni tomosha qilish fursatimiz yetdi. Nega endi Ra'no va'da qilgan? Siz bilasizmi, ertalabdan beri kim va'da beradi? Ha, voy. Nega endi Ra'no va'da beradi? Men va'da beryapman. Yo, siz va'dingiz ustidan chiqqaningizga hali hech kim guvoh bo'lmaganda, shuning uchun Ra'no opam va'da berdilar demoqchi edim. Keyin yana nima? Ma'murjon va'da berdilar. O'zim ham o'ynab master-klass ko'rsataman, mahorat darsi ko'rsataman dedilar. Demakki, azizlar, taklif etamiz. Yoki birinchi qahva ichib olamiz. Qahva ichib ko'ramiz. Qahva ichib tomosha qilgan yaxshi. Bir chimdim sindur o'rniga qahva yaxshiroq. Qahva tayyormi? Qahva yaxshi. Bor ekan. Kelinglar qahvani. Olsak bo'ladi. Olinglar, olinglar, olinglar qahvani. Albatta. Va va'da berilgan ajoyib raqqos yigitlarimiz. To'xtang, qahvalarni yetkazib bering. Uzr, men o'zim sekin cho'zib gapirib turaman. Sekin cho'zib. Uvozoymi, dami gospoda? Qaynoq. Vipim chacha svinochi himchili. A dla vas sigraym Bagdaduri. Dla nas sivone prishli ochen krasivi, maladiye, jigiti. Откуда пришли, дорогой, скажи? От Врельблюда. Не, высокие, высокие горы. Да пошли. Вот, Камерон. Ve Lazbek. Qarshi olamiz. Az Zoirbek ketdi. Marhamat. Ketdik. Sağ olun. Bu chiroyli raqs. Darhol kayfiyat ko'tariladi. Zoir? Zoir, baraket. Amroki, bular sizni shogirdlaringizmi yo siz ustozlaringizmi? Bular meni shogirdlarim. O'zim bularga ancha raqslar o'rgatganman. Raqsmidi yoki asablaringiz charchadimi? Nerv tolalarim. Shunday nerv tolalari charchadi. Kasalxonada ancha davolangandan keyin bular ham kasalxonada bular o'chiratganman. Bilasizmi, mana shu lizginkani men qaysinikiga o'xshataman, bilasizmi? Odatda men bu lizginkani cho'milganimda ishlataman. Machoq kirib ishlatsa bo'ladi. Sochiqda o'ralib qolsam amnaqalarga qilib ketiladi. Shu bolaga ham so'z navbati bersang nima? Marhamat, marhamat, bol. O'rgating. O'rgatish borasida, ya'ni mana erkak. Keling, keling, yonimizga turib oling. Mikrofonligi yo'q, shuncha mikrofonni olasiz. Ana mikrofon. Bizinda tursin. Va aynan o'rganish uchun nimalarga amal qilish kerak? Umuman qancha vaqt davomida o'rgansa bo'ladi? Juda ham chunki kayfiyat ko'taradigan, yondiradigan raqsda. Raqsni o'rganish uchun avvalambor odam o'zida bo'lishi kerak. Bu raqsga qiziqish bo'lish kerak. Qiziqish va xohishdan istak, xohish. Albatta. O'rtacha miqdorni odam xohlasa 4 oy yoki 5 oy davom etadi. Xo'p, bitta ikkitagina harakatlarni ma'murjonga ko'rsatib bering. Bitta ikkita dona asosiy harakatlarni bilishlari kerak bo'lgan. Mikrofonni berasiz menga. Bemalol gapirib. Endi bu yo'l yurug'i shunaqa-da, men bilaman, xavotir olmang. Siz yo'l yurug'i ssenariyda shunaqa-da, siz menga ko'rsatasiz, men o'zimcha o'rgangan kishi bo'laman. Keling, ko'ramiz.
asosiy narsasi oyoq harakatidan bo'ladi. Gapiring. Oyoq harakatidan bo'ladi. Bu ya'ni kankaski xod. Ya'ni farq sezib bo'ldi. Qadamlari. Ha, bilmadim. Doimo asanka bilan ushlaymiz. Buni tekis. Qaddingizni ko'tarib. Aha, bo'pti. Mana senga asanka. Va keyingi. Bosamiz. Ha. Xuddi shu harakat. Aha, ha bo'ldi. Uyda tarakanlarni o'ldiramiz-ku. Aha. Endi o'ylamaylik uyda tarakan bor ekan, men hazrat shu aytdim. O'ylab oldik, kech. O'ylab oldik, uyda tarakan bor ekan. Albatta, keyin. Bu harakat. Ha. Bir, ikki, ha. Üç. Ha. Hayır. Hayır. Ha. To'g'ri, yaxshi. Qo'lda pashshalarni o'ldirib ketaverasiz, oyoqda tarakanlarni. O'sa, olgan losyonni reklama qildim. Xo'p, yigitlar, sizlarga katta rahmat. Go'zal raqs minnatdorchilik bildiramiz kayfiyat taqdim etganingiz uchun. Ularni kuzatib qo'yamiz. Albatta, kuninglar yaxshi o'tsin. Sog' bo'linglar. Keyingi safar kelganingizda bizga arabcha raqs o'rgatasizlar. Rahmat yigitlar. Sizlarni kuzatib qolamiz. Rahmat kattakon. Biz esa Havas guruhini endi oshxonaga taklif etish fursati. Qani, bizda somsamiz tayyor bo'ldi. Kelinglar, kelinglar. Olot somsasi. Kelinglar, kelinglar. Mana choylar bilan qarang. Rahmat o'zingizlar bilan olmayapsizlar. Bir chiroyli. Olinglar o'zingizlar. Buncha zo'r. Qani, marhamat. Kelinglar. Keling. Ketdik, marhamat. Qoraga. Marhamat, marhamat. Hozir joylashtirishimizchi mashhurlar hayotidan sahifamiz bor. Mana shu lavhamizni tomosha qilsak, joylashib, bemalol somsalarni olgunimizga qadar. Marhamat. Dunyoning eng qimmat ayoli sifatida e'tirof etiladigan xonanda Jennifer Lopez haqida ma'lumotga ega. Moy voy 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 mazaliligini sizga qarar shunaqangi shirin bo'lsa kerak edi apa marhamat. Somsadan Jennifer Lopezga ham bersak bo'ladi. Olinglar, olinglar. Yana mana sizga ham bor, sizga ham hammaga bor. Endi bilasizmi, somsa yeb turib gapirgan ba'bir boshqachada. Yo, Jennifer Lopez hoz ko'rdik-ku mashhurlar hayotidagilar. Uni ham somsaga kelayotgan ekan. Shunaqa bo'ladi, shunaqa, chunki Jaloliddin somsasi butun dunyoga dostsan. Albatta. Yetti iqlimga dostsan deydi Jaloliddin. Juda ham mazali. Rahmat sizga. Juda bir mehr bilan tayyorlaysiz. Rizo bo'lsin. Jaloliddin somsa berdi. Mana qizlarimiz ham juda ham pishirishadi. Qanday taomlar pishirishga, ovqat pishirishga vaqtingiz bo'ladimi? Ha desa, u konsertda gastroldasizlar. Robiyaxon, Shahnozaxon. Albatta. Biz kamdan-kam o'zi ko'chalarda ovqatlanamiz. Umuman ovqatlanmaymiz desa ham bo'ladi. Ko'chada, restoranlarda. Marhamat, Robiyaxon. 10 yoshimda oyim menga birinchi kartoshka qilish o'rgatganlar. Kartoshka. Hozir demak kartoshka yaxshi qovurasiz hozir. Zo'r qovur. Kartoshka qovurishni bilaman. Voy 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 mastavaniya va. Qanday taomlardan, qaysi taomlarni yaxshi ko'rasizlar? Eng yoqtirgan taomimiz biz opam bilan bu batir chicken. Aha. Batir chicken? Tovuq. Tovuqdan. Achchiq bo'lsa kerak. Sousli, ajizon. Juda mazali achchiqda u. Ammo batirdan yo'q deb ketdi. Qarang. Keyin mana shu achchig'i ovozga ta'siri yo'qmi?
Yo'q. Ta'sir bor, yaxshilaydi. Yaxshilaydimi rostdan? Qon aylanishni yaxshilaydi, deb. Mikroblarni o'ldiradi, o'sha tomoqda mikroblar qolib ketgan bo'lsa. Yo'q, bo'g'ilmaydi, bo'g'ilmaydi. Achchiq qaytanga ovozni yana ozgina ochadi. Ko'proq nima mahsulotlar bo'g'adi? Bilishimcha yalpiz bo'g'ar ekan. Ovozni eshitishimcha, to'g'rimi yo'q? Yalpiz. Yalpiz, yalpiz esa sal jarangdorligini yo'qotar ekan. Lekin chaqchuq narsalar bo'g'adi aniq. Shirinliklar. Pista, bodom, shunaqa narsalar shirinliklar bo'g'adi. Gapiraveringiz siz qo'shilib. Yalpiz bo'g'ar ekanmi Ra'no opa? Shunaqa deb eshitdim-ku. Keyingi safar bir chelak yalpiz olib kelib somsa qilaylik. Mayli. Bittasiga yedirishimiz kerak-da. Ay, yana yedirasizmi? Zora natija bo'lsa-da, zora natija bo'lsa. Keyingi safar teatrda aktyor chaqiraylik, Otello degan. Dizimonani bo'qsam. Havas guruhi. Siz aslida mana yeb ko'rdinglar mazali, olinglar. Jaloliddin aka rahmat. Bir lazzat taomlar tayyorlaydilar-da, olot somsasi. Olinglar, nima yemayapsiz? Va 4 nafar kameradan iste'dod egalari Havas guruhiga ham kattadan katta rahmat deymiz va bizga musiqalar hamrohligida sarbonlik qildayotgan studiyamizda Sharq tarona ansambli yigitlariga ham katta rahmat. Qanday qo'shiq eshitgingiz kelyapti? Yaxshi qo'shiq eshitib kelyapti. Yaxshi qo'shiq bormi? Ha? Eshitamiz, ha? Sharq taronalari. Biz esa xayrlashamiz sizlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz va sizni sevib, ardoqlab Havas guruhi ham tashrif buyurishgan. Rahmat sizga, har biringizga. Rahmat. Shunday hayotda yashangki, sizga ko'rib havas qilsin. Shunday ekan, sog' omon bo'linglar. Yana ko'rishguncha salomat bo'linglar. Jalolda rahmat. Asanka restakratichnaya, no talantivaya, itachtichnaya. Умеет классно рисовать, но вот беда характерная, простой. Девочка, стоп, не надо, не надо подошарахами с лампада. Под окнами твоими серенады. От сердца моего девочка, стоп, не надо. Поверьте меня, пореду, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом. Учит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, не надо пытаться лохом с ламбада. Под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверьте меня, пари то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, звучит от сердца моего.